Assalomu alaykum, mani kuzatuvchilarim. Mana bu mahsulotimizni qaranglar, nima bu? Nima bu degan savolga o'zim javob beraman buni. Bu oq смородина. Hozir buni mazasini yeb ko'ramiz. Bitta mazasini ko'ray, keyin sizlarga aytaman. Bismillah. Joy nordongina, кисленькийgina. Украшения larga, keyin buni смородина li choy qilib ichadiyu, o'shalarga solsa bo'ladi. Давления larni tushirishga yaxshi. Nordon кислый mahsulotlar давление ga zo'ru, bilasizlar. O'sha bu. Qizil смородина ni oqi. Ana biz шведский stolimizga qo'yaylikchi. Yarashadimikan? Bu qayerga yarashadi endi bu? Mana qizil смородина bilan rosa chiqishar ekan bu.